Bir paytlar bir voqeani guvohi bo'lib, men hayron qolganman. Imom edim, janozaga bordim. Uni janozasini o'qidim. Yosh inson ekan olamdan o'tdi. Onasi qoldi, 4-5 ta bolasi bilan. Yana bir necha kundan keyin janozaga aytildim. Yana o'sha xonadonga bordim. Ne ko'z bilan ko'rayki, azizlar, endi yaqindagina otasini janozasini o'qigan edim. Endi o'sha bolalarning onasini janozasini o'qidim. Janozaning birinchi safida 4 yoki 5 ta sag'ir bolalar, eng kattasi katta bo'lsa 16 yoshlik qolgani mayda-mayda bolalarni terib qo'yibdilar. Ularni ko'rib shunday qalbim larzaga keldi, yig'ladim va butun mahallaga qarab iltimos qildim. Mahalla ko'y, endi mana shu bolalarni boqish, katta qilish sizlarning vazifangiz dedim. Aksiga olib bolalar musofir ekan ota-onalari, na ularni bu yerda yaqin qarindoshlari bor ekan, na yaqin tog'a amakilari bor ekan. Ba'zi uzoq qarindoshlardan boshqa hech kim yo'q ekan. Mana iltimos qildim mahallani oqsoqoliga, o'sha mahallani domlasiga iltimos qilaman. Shariat nuqtai nazaridan bu yetimlarning haqqini yemanglar, yetimlarning boshini silanglar. Chiqqanimdan keyin mahalla oqsoqoli shoshilganicha bir narsa ko'tarib chiqyapti. Bu nima dedim? Tugun, qanaqa tugun? Janoza uchun haq. Kechirasiz, janozaning haqqini siz bermaysiz. Janozaning haqqini Alloh o'zi beradi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kim bir insonda janozasini o'qisa unga bir qirot savob beriladi deganlar. Qirot nima deganlarda Uhud tog'i dedilar. Uhud tog'ichalik savobni olib chiqyapmiz. Men hozirgina yetimlar haqqiga xiyonat qilmaslik haqida gapirsam u siz menga yetimda haqqidan olib chiqib berasizmi? Bu qanday qabohat deb ularga tanbeh berdim. Hay endi arzimagan bir ton bilan biror narsa bo'ladimi dedilar oqsoqol hayron bo'lib. O'sha arzimagan tonni men olsam yana arzimagan deb uni ertaga boshqasi olsa, yetimni bir tangasi ham boshqalarga durust emas. Olib keling, yetimga bering, kiysinlar. Buni boqaylik. Qalbimiz larzaga kelib ketdi. Oradan bir necha kun o'tdi azizlar. Juma namozidan chiqqanimdan keyin o'sha mahalladan 4-5 odam kelishibdilar. Oldimga kirdilar. Domlajon, sizni kechagi janozangizdagi suhbatingizdan qattiq ta'sirlandik-da, mahalla hammalarimiz pul yig'ib o'sha bolani ota-onasini marakasini bozordan qo'y olib kelib, birimiz guruch olib, o'zimiz o'tkizdik dedi. Ularga qarab turib aytdimki, astag'firulloh, men tushunmadim sizlarga. Sizlar yetim parvarlik deganda, yetimni uyini choyxona o'rnida foydalanish deb tushundilaringizmi? Nega o'sha qo'yni, o'sha guruchni yetimlarni o'ziga bermadingiz? Nega bozordan qo'yi guruchlarni olib kelib, uni uyida pishirib, yana o'zingiz yeb chiqdingiz? Bu qanday qabohat? Axir yetim parvarlik deganda ularga berishlik. Undan ko'ra o'sha ketgan pullarni o'sha bolalarning kiyimiga, oyog'iga, o'quv qurollariga, maktabiga, tarbiyasiga sarflasangiz, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan jannatda yelkangiz yelkaga tegib turmaydimi? Axir payg'ambarimiz alayhisolam yig'lab turgan yetimni uylariga olib kirib boqmadilarmi? Mana bundan biz o'zimizga xulosa olmoqligimiz kerak azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yetimlarga, yetimparvarlikka juda ko'p targ'ib qilganlar. Ba'zan ba'zi onalarimiz Allohning taqdiri bilan 3-4 ta bolalari bilan beva qolib qoladilar. Yolg'iz qolib qoladilar. Eri olamdan o'tgan bechora opa-singlimiz harakat qilib bolalarini o'zi boqaman dedi. Men bir hadisni eslab, o'sha qo'yni yarimta bo'lib qolgan eridan erta ajrab beva bo'lib 3-4 ta bolasi uchun jonini fido qilib turgan opa singillarimizga bolasini o'zim boqaman deb yugurib yelib o'zini qiynayotgan opa singillarimizga Rasulimiz alayhisolamda bir xush xabarini aytib qo'ymoqchiman. Payg'ambarimiz alayhisolam bir hadis aytibdilar. Ikki beti so'lg'in, ya'ni ikki beti osilib mayus bo'lib turgan bir ayol jannatda menga qo'shni bo'ladi debdilar. Shunda sahobai kiromlar ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikki beti so'lg'in ayol kim dedilar. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam eridan erta beva qolib qolgan umrini mana shu bolamga deb bola chaqasini boqishga sarflab o'sha bolalari uchun beti so'lg'in bo'lgan bir mushtipar ayoldir dedilar. Subhanalloh. O kim meng onaxon, o kim meng singil, o kim meng opajon, agar siz erta shunday holatga tushgan bo'lsangiz, bolalaringiz uchun o'zingizni fido qilib turgan bo'lsangiz, sizga Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qo'shniligi muborak bo'lsin. Shunday ekan azizlar, biz bir-birlarimizga, ayniqsa go'daklarga,
yetimlarga, zaif va zuafolarga mehribon bo'lmoqligimiz kerak. Bu Rasulimiz alayhissalotu vasallam bizlarga ko'rsatmasi. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sahobalarini chaqirib bir ish aytdilar. Meni oldimga dedilar, hamma zaif va zuafolarni yig'ib kelinglar dedilar. Barcha zaiflar, faqir va qashshoqlar, mahallada hech kim e'tibor qilmaydigan, nazar pisan qilmaydigan mana shunaqa odamlarni yig'ib keldilar. Biz ko'rganda ko'rishmaydigan, birga choy ichmaydigan, kerak bo'lsa suhbat qilmaydigan mana shunaqa zaif va zuafolarni yig'ib keldilar. Hamma hayron, nega bunday qildilar? Nega Rasulimiz alayhisolatu vasallam barcha zaif va zuafolarni, bechora va qashshoqlarni yig'ib keldilar? Nima deb o'ylaysiz azizlar? Rasulimiz alayhissalotu vasallam ularni oldiga chiqib nima dedilar? O'sha kuni og'ir bir jangga ketayotdilar, og'ir urush oldida edi. Haligilarni oldiga chiqib payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam: "Ey zaif va zuafolar, bizga duo qilinglar. Alloh bizga yordam bersin" dedilar. Duolari qabul bo'ladigan zot, hamma kelib Rasulimiz alayhissalotu vasallam bizga duo qilib bering deydigan zot, o'zlari zaif va zuafolardan duo olyaptilar. Bundan ortiq bizga ta'lim bormi azizlar? Zaif va zuafolarni, faqir va fuqarolarni duosini olyaptilar. Biz ham shunday qilyapmizmi? Mahallamizda hech kim e'tibor qilmaydigan odam kasal bo'lsa ko'rgani boryapmizmi? Ming afsus, faqat obro'li odam kasal bo'lsa ko'rgani boramiz. Marosim qilsak ham, izdihom qilsak ham yana o'sha boy badavlat qorni to'qlar dasturxon atrofida. Hamma bizga o'xshaganlarda chaqirib olinadi. Aslida azizlar, dasturxon, ziyofat. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari aytdilarki, eng yomon dasturxon qorni ochlarini chaqirmasdan qorni to'qlar uchun qilingan ziyofat dedilar. Kambag'al, faqir, zaif va zuafolarni hurmat qilmoq kerak. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ular bilan bir dasturxon atrofida o'tirardilar. Hech qachon ajratmasdilar. Bizda ham aytiladi, kambag'al ham aytiladi deymiz. Zaif va zuafo ham to'yga aytiladi deymiz, lekin tan olib aytaylik azizlar, mahallamizdagi o'sha zaif va zuafo beva bechoralar eshigimiz tagida faqat qo'liga suv quyib turadi. Ularni to'riga o'tkazaylik, ko'ynini olaylik, ana o'shinda faiz bo'ladi, o'shinda baraka bo'ladi. Mana shunda bir-birimizga mehr oqibatimiz kuchayadi. Shunda biz Rasulimiz alayhisolatu vasallamning xulqlaridan xulqlangan bo'lamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldiga kofirlar, mushriklar kelib, palonchi palonchilar bilan o'tirmasangiz, palonchi palonchilar bilan gaplashmasangiz, sizni diningizni qabul qilamiz dedilar. U aytganlari Hazrati Bilolga o'xshagan Bilol Habashi yoki Rumiyga o'xshagan kambag'al yoki bo'lmasa Abu Hurayraga o'xshagan uyyo ahli suffalardan edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam sizlardan ko'raman, mana shularni afzal ko'raman dedilar. Ular bilan birga o'tirib taom yeyardilar. Ularni sevardilar. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhissalom dunyodagi eng karamli, eng mehribon, eng rahmdil zot edilar. Mavlid oylarida u zotning xulqlari bilan xulqlanmoqlikni Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.